Demek ki kıymetli dinleyiciler, bugünkü maruzamız, yani webinarımız, bolalarda ağırlık derecesini baholashda reanimatolog taktikası. Bu endi reanimatologiya kafedrasidan bo'lganligi uchun. Lekin bu har bitta shifokorda taktikasi bo'lishi kerak. Asos qabulxonada har qanday kelgan bemorni ko'rib, baholab, uni yo'naltirish, marshrutizatsiya deymiz. Qaysi biri og'irlik darajasi og'irroq, qaysi biri yengilroq, kimdir navbatda kutib turishi mumkin. Bu narsalarni hammasini baholash uchun shkalalar va baholash mezonlari orqali bilishimiz kerak bo'ladi. Shu narsalar to'g'risida oxirgi ma'lumotlar bilan bo'lishmoqchiman. Demak, bolalarda holatni baholash. Shoshilinch pediatriyada holatni baholash hayotiy funksiyalarning dekompensatsiya belgilarini, ya'ni nafas, qon aylanishi, markaziy asab tizimi funksiyasini baholash bilan amalga oshiriladi. Bemorning og'irlik darajasi bu o'zi nima degani? Bu organizmning alohida hayotiy muhim tizimlarini integral, ya'ni jamlangan holda baholash majmuasidir. Bemorning og'irlik darajasini baholashdan maqsad sanab o'tilgan har bir tizimni umumiy qabul qilingan mezonlar, ya'ni shkalalar yordamida baholash, aniqlab borishdir. Bolalarning umumiy holatini baholash shkalalari juda ham ko'p. Bulardan eng ko'p qo'llaniladigani butun dunyo bo'yicha g'arb mamlakatlari pediatrik amaliyotida bular Prizm, Dora, bular hammasi qisqartmalar Pilot va PIM. Birinchisi, bu pediatriyadagi letal oqibat xavfini aniqlab bera oladi. Bu shkala. Ikkinchisi Dora. Bu xavfni dinamik obyektiv baholash shkalasi. Keyingisi pediatriyada a'zolar disfunksiyasini baholashning logistik tizimi. Oxirgisi esa bu letal oqibat indeksi. Mana bu shkalalar bo'yicha baholanadigan bo'lsa, oldindan biz mana birinchi prizmda letal oqibat xavfini bilishimiz mumkin. Necha foizgacha o'lim holati yuz berishi mumkinligini oldindan bashoratlash imkoniyatini beradi. Endi bemor holatini sifatiy baholash. Mana juda ham ko'p tibbiy hujjatlarda ko'ramiz. Bolaning ahvoli nisbatan og'ir yoki bo'lmasam juda og'ir degan terminlar, atamalar ko'p qo'llaniladi. Bu narsalar yaramaydi, bunaqa qilish kerak emas. Har qanday bemorning holati qoniqarli, o'rtacha og'ir, og'ir, o'ta og'ir va terminal holatda bo'lishi mumkin. Undan boshqa terminlarda, undan boshqa atamalarda ishlatish kerak emas. Bu narsa noto'g'ri hisoblanadi. Tibbiy hujjat kiritishda ham noto'g'ri hisoblanadi. Qoniqarli o'z nomi bilan xush aniq hayotiy muhim a'zolar funksiyasi buzilmagan. Demak, reanimatsion chora-tadbirlarga muhtoj emas. O'rta og'ir darajada bu xush aniq yoki nisbatan karaxt hayotiy muhim a'zolar funksiyasi sezilarsiz buzilgan. Og'ir holatda xushi og'ir karaxtlik yoki sopor holatida bo'ladi. Nafas yoki yurak qon tomir tizimida sezilarli buzilishlar mavjud bo'ladi. O'ta og'ir bu o'rtacha yoki chuqur koma, nafas yoki yurak qon tomir tizimida chuqur buzilishlar mavjud. Terminal holatlar bu chuqur koma, miya o'zagi funksiyalarining buzilishi belgilari va vital funksiyalarning, ya'ni hayotiy funksiyalarning chuqur buzilishlari bilan kechadi. Terminal holat o'zi bo'linadi: predagoniya, agoniya va kritik o'lim holatiga bo'linadi. Endi saralash, biz qanday qilib saralaymiz? Tibbiy saralash bu nafaqat pediatrik amaliyotda, balki kattalar amaliyotida bo'ladi. Saralash albatta bu qabulxona bo'limida yoki qabul punktlarida bo'ladi. Buni boshqacha nomi triyaj, sortirovka deyishimiz mumkin. Saralash bu barcha kelayotgan bolalarni ularda shoshilinch belgilar, ustuvor belgilar va shoshilinch bo'lmagan holatlar bor yoki yo'qligini tez baholashdan iborat. Shoshilinch belgilari bo'lgan bolalarda zudlik bilan davolashni talab qiladi. Ustuvor belgilar bo'lgan bolalarda shoshilinch e'tibor va tekshirishni talab qiladi. Shoshilinch bo'lmagan holatdagi bemor bolalar navbat kutib turish ehtimoli bor, ular navbat kutib turishi kerak. Shuning uchun hozirgi Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti, UNICEF tashkiloti
şu saralaş boyunca kurtu şu rengdeki indikatörler bulan bolalarını bilgiler. Yani köp joylarda lenteler bulan, köp joylarda onasiga poliga karta, kartışkeli rengli kartışkelerini verip koyacağımda ve şu kızıl kartışkeli ya lenteli bolaca bulan Türkiye bolalar, onalar birinci orunda nabatsız kabul kılınış gerek çünkü bu bolada şaşılınç bilgiler mavcud. Kaçan, kayırda kim ütkezadı bu saralaşını? Ruhatka alış ve başka muolajılardan aldın. Kabul bölümündeki kelişimden derhal ütkezildi. Elbette kabul bölümünde, palatada ve kabul punktlarında ütkezilmiş mümkün. Kim ütkezadı? Barça şifakörler ve orta tabiat kadımları. Şifakhananın tibbi personelini bulmayan şahslar hem saralaşını bilişi, şaşırıcı halatdaki bollarını kayırgi yuvarışını bilişişer. Çünkü ağır halatdaki bollarını bakalaş, bu, bunun için elbette tibbi malumat gerekmez, görünüpler. Muhim, en muhim bo'lganlarsa şu kabul punktlarida ortada yotqizish uchun joy, kushetka odatda bo'ladi, joylashgan bo'lish kerak. Shoshilinch yordam uchun minimal dori vositalari va jihozlar bo'lgan alohida xona bo'lishi shart. Har qanday bolani baholash bosqichlari bu asosan 4 ta bosqichdan iborat. Asosan 4 ta bosqichdan iborat. Biz uchun og'ir holatdagi bolalarni baholashimiz uchun mana bu 2 ta bosqich juda ham muhim. Umumiy baholash, demak, ostonadan baholaymiz, ya'ni kirib kelishi bilan baholaymiz. Hech qanaqa hujjat to'ldirmasdan, familiyasi, ismi, onasini, ish joyi bularni so'ramasdan turib baholashimiz kerak bo'ladi. Undan maqsad hayotiy funksiyalar kompensatsiyalangan yoki dekompensatsiyalanganini bilish, reanimatsion choralar zaruratini aniqlash. Nimani baholaymiz? Birinchi o'rinda nafas qanday, qon aylanishi qanday, xushi qanday. Qanaqa qilib baholaymiz? Demak, ko'rish orqali, demak, ko'zimiz bilan vizual ko'ramiz. Buning uchun 1 minut ham vaqt ketmaydi odatda. Keyingi bosqich 1-5 daqiqa ichida hal bo'linishi kerak. Bu birlamchi ko'ruv, qabul bo'limida minimal zaruriy tekshirishlar orqali og'irlik darajasini baholash va bemorni yo'naltirish uchun obyektiv hayotiy funksiyalar va a'zo tizimlar holatini zaruriy minimal tekshirishlar orqali o'tkaziladi. Nima baholanadi? Bunda ABCDE bo'yicha algoritm bo'yicha tekshiramiz. Birinchi o'rinda nafas yo'llarining o'tkazuvchanligi, nafasning o'zi qandayligi, qon aylanishi, nevrologik statusi va tashqi ko'rinishi. Bunda fizikal obyektiv baholashimiz mumkin. 5 minutdan ortiq ketadi. 2-ikkilamchi ko'ruv bu endi shoshilinch holatlar, ustuvor belgilari bo'lmagan bolalarligi aniqlangandan so'ng 2-ikkilamchi ko'ruvga o'tamiz. Demak, shikoyati anamnezini o'rganamiz. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, shikoyati anamnezini o'rganish birinchi boshlanmayapti. Odatda shu yerda xato qiladi ko'pchilik. Kelishi bilan nima bo'ldi, qanday bo'ldi, kasallik tarixini so'rash shikoyatingiz nima deb so'raladi. Bu e'tibor berayotgan bo'lsanglar, 3-uchinchi o'rinda turibdi. 1-uchinchi o'rinda mana bu ikkita baholashdan keyin agar ustuvor yoki shoshilinch belgilar bo'lmasa, undan so'ng bemor to'g'risida axborot yig'amiz va bu ham algoritm bo'yicha, sample bo'yicha shikoyatlar o'rganiladi, anamnez yig'iladi va bu verbal muloqot orqali amalga oshiriladi. Va bundan so'ng bemorning keyingi tekshiruvlarga o'tkaziladi. Uchlamchi ko'ruv, chuqurlashtirilgan shifokor va paraklinik tekshiruvlar, laborator tahlillar, instrumental tekshiruvlar va hokazolar o'tkazilishi mumkin. Bolani tekshirishning standart algoritmi tez audiovizual tekshiruv. Ya'ni bunda uchburchakni tasavvur qilamizda, tashqi ko'rinishi, nafas ishi va qon aylanishi uchala burchakda turadigan bo'lsa, birinchi sekundlardayoq bajariladi. Holatni birlamchi baholash, bu aytib o'tdim ABCDE algoritmi bo'yicha tez baholanadi. Ushbu bosqich hayotiy muhim a'zolar faoliyatini baholash va puls oksimetriyani o'z ichiga oladi. Ikkinchi tartibdagi tekshiruv sample, uchinchi tartibdagi tekshiruv chuqurlashtirilgan tekshiruvlar hisoblanadi. Shoshilinch holatlarda taktik va davolash diagnostik xatolar ko'pincha mana shu birinchi va ikkinchi bosqichlarning tushib qolishi, ya'ni bu narsaga e'tiborsizlik orqasi bilan bog'liq. Ya'ni bu narsalar qoldiriladi-da, anamnez yig'ishdan boshlaymiz va biz muloqot qilayotgan paytimizda bemorning ahvoli keskin yomonlashadi, yurak to'xtashi mumkin va reanimatsion chora-tadbirlar o'tkazishga kech qolishimiz mumkin yoki reanimatsion bo'limga o'tkazishga kech qolishimiz mumkin. Birinchi bosqich ostonadan kirib kelishi bilan qanday baholaymiz?
Tez audiovizual tekshiruv baholash uchburchagi orqali amalga oshiriladi. Mana bunday fazoviy uchburchak deb oladigan bo'lsak, birinchisi tashqi ko'rinishi, ikkinchisi nafas va uchinchisi qon aylanish. Tashqi ko'rinishida nimalar baholanadi? Hushi bormi yoki yo'qmi? Agar bo'lsa, qay darajada? Teri rangi qanday? Odatdagidaymi yoki oqargan, qizargan, marmarsimon tusda? Jarohatlar bormi? Patologik elementlar bormi terida? Qalvasa bormi? Va hokazo. Keyingisi nafasni baholash. Bu nafas yo'llari o'tkazuvchanligi erkinmi yoki nafas yo'llari o'tkazuvchanligida qandaydir obstruksiya yoki tutuq bor? Nafas olayaptimi yoki yo'qmi? Nafas adekvatmi? Stridor yoki boshqa nafas shovqinlari bormi? Sianoz bormi? Ko'krak qafasi ekspulsiyasi yetarli darajadami? Ekspulsiya bo'lsa simmetrikmi? Himoya reflekslari saqlangan. Mana shu B etapda, ya'ni uchburchakning bitta qismida ko'rib chiqiladi. Keyingi uchburchakning qismi bu circulation, ya'ni qon aylanishi, gemodinamik buzilishlar bormi va u nima bilan namoyon bo'lmoqda. Agar bu bularni baholaganimizdan so'ng bizga reanimatsion choralar zarurmi yoki yo'qmi degan savolga javob ola olamiz. Buning uchun bir daqiqa ham vaqt ketmaydi. Tasniflash nafas bo'yicha nafasni qanday bo'lishi? Yuqori quyi nafas yo'llari obstruksiyasi bo'lishi mumkin. O'pkaning parenkimatoz kasalliklari, bu pnevmoniyalar va nafas olish regulyatsiyasining buzilishi. Demak, bu nevrologik buzilishlar, nafas markazining buzilishlari. Uning darajasi respirator distressdan tortib, og'ir nafas yetishmovchiligigacha bo'lishi mumkin. Qon aylanishida gemodinamik shok va boshqa shoklar bo'lishi mumkin. Darajasi kompensatsiyalangan yoki dekompensatsiyalangan shok ko'rinishida bo'lishi mumkin. Biz qanday harakat qilamiz bu belgilar bo'lganda? Tez yordam xizmatiga xabar qilamiz. Agar birinchi biz uchragan bo'lsa, ambulator sharoitida uchragan bo'lsa, kardiopulmonar reanimatsiyani boshlashimiz mumkin. Agar yurak faoliyati to'xtaganini aniqlasak, monitorlar ulashimiz, kislorod berish, davolashni boshlash, masalan, nebulizer yordamida vena ichiga suyuqliklar qo'yish va hokazo. Bolaning umumiy ko'rinishini baholashda mana tashqi ko'rinishida biz mushak tonusi, murojaat va tinchlantirish reaksiyasi, yuz ifodasi, nigohi, nutqi, chinqirishi qanday? Bu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Nafas ishida, nafas ishining kuchayishi, nafas aktida burun kataklarining kengayishi bormi yoki yo'qmi? Ko'krak qafasining tortilishi, nafas harakatlarining sustligi yoki nafas xirillashlari bor yoki yo'qligini biz masofadan turib ham aniqlashimiz mumkin. Qon aylanishida teri rangining o'zgarishini albatta ko'zimiz bilan ko'ramiz. Va tashqi ko'rinishida tonus nigohlari ko'rishimiz mumkin. Nutqi bormi? Agar kattaroq bola bo'lsa, yig'lashi qanday? Nafas olishda patologik nafas shovqinlari bormi? Majburiy holatdami? Ko'pincha nafas buzilishlarida bemor bolalar ortopneya holatida bo'ladilar. Burun kataklarining kengayishi kuzatilishi mumkin. Ko'krak qafasi bo'sh joylarining ichiga tortilishi kuzatilishi mumkin. Keyingi etapda gemodinamik buzilishlar bormi va u nima bilan namoyon bo'lmoqda? Odatda teri rangining oqarishi, marmarsimon teri va sianoz. Bu sianoz, umumiy sianoz, generallashgan sianoz deymiz yoki akratsianoz deb yuritishimiz mumkin. Sianozning har qanday turi, demak, qon aylanishining buzilishidan dalolat beradi. Periferik qon aylanishini baholashda kattaroq bolalarda odatda tirnoq sohasini bosib ko'rish bilan amalga oshiriladi. Erta yoshli bolalarda esa tovon sohasi bosib ko'riladi. Bunda oq dog' simptomi deb yuritiladi. Mana bu 3 sekunddan ko'p vaqt bo'lmagan muddatda yana qayta o'zini rangiga kirishi kerak. Tirnoqda ham xuddi shunday bo'lishi kerak. Ikkinchi bosqich birlamchi ko'ruv. Bundan maqsad og'irlik darajasini baholash va bemorni yo'naltirish uchun obyektiv hayotiy funksiyalar, a'zo va tizimlar holatini zaruriy minimal tekshirishlarini o'tkazish. Algoritm, aytib o'tgan algoritmda birinchisi bu demak qisqartmalardan iborat ABCDG
Airway nefes yolları o'tkazuvchanligini baholaymiz, nafasni baholaymiz. Buni aytib o'tdik, qon aylanishini baholaymiz. Disability bu demek nevrologik statusini baholaymiz va eng oxirgi Y bosqichida bemorni to'liq yechintirib ko'ramiz. Avvalgi bosqichlardagi ko'rsatkichlar barqarorlashmaguncha keyingi bosqichga o'tishi mumkin emas. Nafas yo'llarini baholashda biz nimani baholaymiz? Nafas yo'llari o'tkazuvchanligi bormi yoki yo'qmi? Strider bormi yoki yo'qmi? Qildoq shishi, epiglottit, o'sma va boshqa kasalliklar, mexanik obstruksiya bormi yoki yo'qmi? Buni aniqlashimiz kerak bo'ladi. Nafas yo'llari qanday baholanadi? 10 sekunddan ortiq vaqt sarflashimiz kerak emas. Ko'rib, eshitib va sezib ko'krak qafasi va qorin harakatini bor yoki yo'qligini ko'ramiz. Nafas shovqinlari bor yoki yo'qligini sezamiz, eshitamiz va nafasni yuzimiz terisi bilan sezamiz. Avval vizual baholaymiz va keyin eshitib, sezish bosqichiga o'tiladi va buning uchun og'izga va quloq burunga yuzimizni tutamiz. Nafas yo'llari qanday bo'lishi mumkin? Erkin o'tuvchi holatda bo'lishi mumkin. Bu nafas yo'llari ochiq, me'yoriy nafas olish uchun to'siqlar yo'q. O'tkazuvchanlik tiklanayotgan bo'lsa, nafas yo'llari o'tkazuvchanligi oddiy usullar bilan ta'minlanishi mumkin. O'tkazuvchanlik tiklanmagan bo'lsa, bu nafas yo'llari o'tkazuvchanligini ta'minlash uchun qo'shimcha chora-tadbirlardan foydalaniladi. Nafas yo'llari o'tkazuvchanligini tiklash uchun oddiy choralar. Bular bemorni qulay holatga keltirish, boshini orqaga burish, pastki jag'ni ko'tarish, safarning uchlik amali deb aytaymiz. Ya'ni ensa sohasidan boshni orqaga, pastki jag'ni yuqoriga va oldinga itarish bu safarning uchlik amali hisoblanadi. Burun halqumdagi shilliq moddalarni tozalash. Agar bemor hushida bo'lgan holatda yod jism obstruksiyasini, yod jism aniqlanganda uni bartaraf qilish uchun Geimlich usulidan va chavandoz usullardan foydalanamiz. Bundan tashqari, nafas o'tkazuvchanligini tiklash uchun nazal yoki orofaringial havo o'tkazgichlardan foydalanamiz. Qo'shimcha chora-tadbirlar, bular endi statsionar sharoitda, reanimatsiya bo'limi sharoitida qo'llaniladi. Behush bolada yod jismni olib tashlash to'g'ri laringoskopiya orqali bajarilishi mumkin yoki bo'lmasam nafas chiqarishning oxirida musbat bosim hosil qilib biz nafasni qo'llab-quvvatlab turishimiz mumkin va oxirgi chora bu krikotireotomiya. Ya'ni fibroz pardani biz kesib u yerdan u orqali naycha o'tkazamiz. Anormal nafas tovushlari qanday bo'lishi mumkin? Bular afoniya, ovozning bo'g'ilishi, akkillovchi yo'tal va xurrullash bo'lishi mumkin. Afoniya bu ovoz boylamlari darajasidagi obstruksiya hisoblanadi. Ovoz bo'g'ilishi bu obstruksiyaning qildoq darajasidagi bo'lishi. Akkillovchi yo'tal obstruksiya qildoq bo'limi va traxeya darajasida bo'lsa, akkillovchi yo'tal keltirib chiqaradi. Xurrullash esa bu og'ir holatlarda mayda nafas yo'llarining zararlanishida o'pkaning qoldiq hajmini ushlab turish uchun yopiq qildoqda nafas chiqarish vaqtida paydo bo'luvchi tovush hisoblanadi. Bu ba'zida oddiy odatiy xrip deymiz, bronxit bo'pti deymiz. Bu bunaqa shovqinlar har xil bo'lishi mumkinligini aytib o'tmoqchiman. Mana masalan bu yerda e'tibor berayotgan bo'lsanglar, bu yerda demak qildoq usti tog'ayining shishi, ya'ni epiglottit holati, epiglottitda xuddi shunday manzara, ya'ni juda ham og'ir holatda bo'ladi bola. Nafas olishi juda ham qiyinlashgan va majburiy holatda yotibdi. Mana keyingi shovqin bu demak distansion xirillashlar, ya'ni distansion xirib uzoqdan biz
eshitishimiz mumkin. Ham ekspirator, ham inspirator. Chiqarganda ham, nafas olganda ham. Ana bunun sesi endi strider. Bor berayotgan bo'lsanglar, bu yerda inspirator xirlash, ya'ni strider kuzatilyapti. Yuqori nafas yo'llari obstruksiyasi, ya'ni tiqilishi sabablari. Bu yod jism bilan tiqilishi mumkin, tilning orqaga ketib qolishi natijasida bo'lishi mumkin va krup, ya'ni laringitdagi soxta krupda yuqori nafas yo'llari obstruksiyasi kuzatiladi. Klinik manzarasi to'satdan akillovchi yo'tal paydo bo'lishi, yig'i qichqirishning samarasizligi va strider bo'lishi. Nafas yo'llari obstruksiyasining belgilari: ko'krak qafasining tortilishi bilan birga respirator kuchlanishining ortishi, nafas olish olganda patologik shovqinlar, xirillash yoki xushtaksimon shovqinlar, ovozlar, nafas olishga urinish bo'la turib, havo harakatining yo'qligi, ya'ni yuqori nafas yo'llarining to'liq obstruksiyasi kuzatilishi mumkin. Nafas yo'llari o'tkazuvchanligi buzilganda bajariladigan harakatlar. Mexanik obstruksiyada nafas yo'llarini bo'shatish maxsus amallar orqali bajariladi. Oksigenoterapiya o'tkazamiz. Strider, xushtaksimon va boshqa anomal shovqinlar bo'ladigan bo'lsa, bronxobstruktiv sindrom laringitlarda bo'lishi mumkin. Bunda ingalyatsion terapiya o'tkaziladi. Agar yuqoridagidagi epiglottit, hiqildoq stenozining 3-chi darajasi va undan yuqori darajasi bo'lsa, darhol anesteziologiya reanimatsiya bo'limiga o'tkazilishi shart, chunki traxeya intubatsiyasini amalga oshirish kerak bo'ladi. Aspiratsiyani oldini olish uchun oshqozonni zondlab qo'yishimiz kerak, chunki biz havo berganimizda oshqozonga havo borib, havo to'lib bizni nafas olish aktida xalaq berish mumkin. Ya'ni oshqozon ko'tariladida diafragmani ko'tarib bizni nafas ekskursiyasimizga xalaq beradi, bolaning ekskursiyasiga xalaq beradi. Yod jism aspiratsiyasida tez chaqiruv prinsipi amal qilish kerak. Darhol shoshilinch reanimatsion choralarni ko'rish kerak bo'ladi. Yoki bo'lmasam bunday buni qila oladigan mutaxassislarni chaqirish kerak yoki brigadani chaqirish kerak bo'ladi. Bolalarda og'iz halqumni barmoq bilan ko'r-ko'rona tekshirish, olib tashlashga harakat qilmasligi lozim. Umuman bu bo'lmagan noto'g'ri narsa. Bu prinsipial ahamiyatga ega. Chunki bu yod jismining chuqurroq kirib ketishi va to'liq obstruksiya xavfini orttiradi. Mana ko'pincha tiqilib qolgan bolalarda uydagi qarindoshlar tomonidan qo'lini og'ziga tiqqan holatda kelishadi. Ba'zan talvasa bo'lganda ham xuddi shunday kelishadi. Bu nafaqat nafas yo'llarini o'tkazuvchanligini tiklaydi, balki uni to'sib qo'yishini to'sib qo'ygani uchun og'irlashib keladi. Ming afsuski, ba'zi bir tibbiyot xodimlari ham xuddi shunday amaliyotlar bilan harakatlar qo'llab kelishmoqda. Erta yoshli bolalarda yod jism bilan tiqilganda qanday yordam ko'rsatiladi? Bunda chavandoz usulidan foydalaniladi. Chavandoz usuli deganimizda, demak biz bolani qo'limizga bindirib olganimiz uchun chavandoz usuli deb ataladi.
biz ağız boşluğuna karayımız, eğer ya cisim buladığın olsa onu kolumuz bile anlaşıyoruz. Eğer yok buladığın olsa biz kutlu şunda arkaya ögüremiz. Lekin şunda hem bola mingan halatı turadı ve ikele küreğinin arasıya ortaça küçükte ortaça küçükte 5 martta uramız. Yani şapatıla uramız. Bu maksat ne mi? Maksat kökrek boşluğunda musbat basın hasıl kılış. Yani biz urganımızda musbat, keskin musbat basın hasıl buralı. Yok cisim çıkıp getiş ihtimali ortadı, yok ki dislokasyası ortadı. Bundan keyin yana o sahalıya kaytaramızda epigastral sahadan yukarı kısımda basamız. Bu yürek masajı emas. Bu ham kökrek boşluğunda musbat basın hasıl kılışı karatırken hareketler. Bu ameliyat kaçan geçe devam ettirilir. Bu yok cisim çıkıp yedik gün geçe devam ettirilir. Yok ki bu mesela mütehassisler brigadası kel günüye kadar ya ki üç günüye kadar çünkü onlarda üst günler bulalı. Yok ki bu mesela bolanın huşudan ket günüye kadar ameliyat aşırılır. Mabada eğer bola huşudan ket ediyen bulsa huddu şu bacargen amellerimizde biz suni nefesini ham koşarız. Maksat ne mi? Maksat yod cisim toluk obstrukciya bo'lgan bo'lsa biz pushlaganimizda bu yod cisim dislokatsiya bo'ladi. Yoki o'ng bronxga, ko'pincha o'ng bronxga yoki chap bronx tomon yo'naladi. Yoki holatini o'zgartiradi. Agar bunday qilib bekitilgan yapaloq brekbet bo'ladigan bo'lsa bu ko'ndalang turgan bo'lsa bunaqasiga uzunasiga bo'lishi mumkin va atroflardan havo o'tish ehtimoli ortadi. Shuning uchun nafas beriladi. Va musbat biz kuch bilan nafas berganimizda yob jismni yonlaridan o'tish ehtimoli ham bor. Bu demak erta yoshdagi bolalarda yob jismni chiqarishga bo'lgan harakatlar bu chavandoz usuli deb aytiladi. Bir yoshdan katta bolalarga yordam ko'rsatishda bunda tizzamizga qo'yib olishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa gel usulidan foydalaniladi. Mana bu yerda gemlik usuli qanday bajarilishi keltirilgan. Bu bolada bu qizchamiz sog'lom bo'lganligi uchun keskin harakatlar amalga oshirilmayapti. Mana shu narsa keskin harakatlar bilan amalga oshiriladi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, ko'krak qafasi bosilgani yo'q. Epigastral sohadan yuqoriga qarab bosiladi. Kattaroq bolalarda orqa tomondan turib agar qutqaruvchi baquvvat odam bo'ladigan bo'lsa, bir qo'l bilan ham gemlik usulini o'tkazishi mumkin. Nafas yo'llari o'tkazuvchanligini ta'minlashda bo'yin jarohati bo'lmagan holatda erta yoshli bolalarda burun yuqoriga, ya'ni o'zi boshi neutral holatda turilishi kerak. Katta bolalarda esa pastki jag' yuqoriga ko'tariladi, ya'ni safarning uchlik amali bajariladi. Va bu yordam ko'rsatilib, yod jism chiqib ketgandan keyin yoki nafas qisman tiklangandan keyin bemor bolani, ya'ni bemor emas, shikastlangan deb aytamiz. Bu bolani turg'un yonbosh holatga keltiramiz. Chunki qayt qilish mumkin, aspiratsiya bo'lish xavfi bor, shuning uchun mana shunday holatda yotqizilib qo'yilish kerak. Kechirasizlar. Bo'yin jarohati bo'lganda nima qilamiz? Bo'yin jarohatida nafas yo'llari o'tkazuvchanligini ta'minlash uchun pastki jag'ni boshni orqaga egmasdan turib ko'taramiz. Ya'ni bo'yinda qimirlatmasdan pastki jag'ni yuqoriga ko'tarish bilan kifoyalanamiz. Ya'ni til osilib qolmasligi kerak, til bilan xalqum bekilib qolmasligi kerak. Yoki bo'lmasam bolani bo'ynini qimirlatmaslik uchun har qanday sharoitdan foydalanishimiz mumkin. Bu taxtachalar bo'lishi mumkin yoki boshqa predmetlar bo'lishi mumkin. Agar ko'chada yoki uy sharoitida. Uni ovozi chiqmay qoldi. Ovozim chiqmayaptimi? Chiqyapti, kelyapti. Yaxshi keldi. Yoki bo'lmasa maxsus mana bunaqa shinalar yordamida bo'ynini mahkam qilib fiksatsiyalashimiz kerak. Chunki bo'yin jarohati biz bilamiz, shu Atlantic Hospital joyi, ya'ni Atlantic
birikkan joyda, ya'ni chismon o'simta orqa miya tomonga 2 mm ga agar siljiydigan bo'lsa. Hammada shunaqami? Eshitilmayaptimi? Yo'q, domen yaxshi ishlayapti. İnternet yaxshi ishlamayapti shekilli ulardan. Yaxshi ishlayapti. Agar endi kirgan bo'lsangiz, naushnikning tepasidagi yozuvga bosing, o'ziga emas. Bizni yaxshi eshitilyapti. Zo'r, xo'p. Davom etamiz. Bolaning peshonasi va iyagi yopishqoq lenta yoki har qanday o'rovchi mato bilan belik bo'lishi mumkin. Qanday qo'limizda bor narsa bilan iloji boricha bo'yinni fiksatsiya qilishga erishishimiz kerak. Bo'yin jarohatida yon bosh holatga keltirish uchun umurtqani rotatsiya qilmasdan turib bolani yon boshlatishimiz kerak. Ya'ni bo'ynini yelkadan buramasdan turib, ya'ni xodani yumalatganday. Xuddi shunday g'arb adabiyotlarida ham mana bu butun jahon sog'liqni saqlash tashkilotida qo'llanmasida ham xuddi shunday termin ishlatilgan, ya'ni xodani, ya'ni g'olani yumalatish kabi deyilgan. Yoki havo o'tkazgich yordamida nafas yo'llari o'tkazuvchanligini ta'minlashimiz mumkin. Bu tilni orqaga ketib qolishini oldini oladi, niqob yordamida sun'iy o'pka ventilyatsiyasini o'tkazishni osonlashtirish maqsadida qo'llaniladi. Bemor bola hushsiz bo'lganda qo'llaniladi, ya'ni vozduxovod deymiz ruschasiga, bu havo o'tkazgich. Hushsiz bo'lgan bolalarda o'tkaziladi. Keyingisi orofaringeal havo o'tkazgich o'lchamini tanlash. Og'iz burchagidan quloq yumshog'igacha bo'lgan masofa mana xuddi shunday tanlanadi. Bu turli xil o'lchamlarda bo'ladi. Buni kaltasi bo'lsa biz tilni orqaga ketkizamizda aspiratsiya, ya'ni nafas olishni to'sib qo'yamiz. Agar uzun bo'ladigan bo'lsa, mana bu egilgan qismi bilan tanglayni bosadida bunda ham nafas o'tkazuvchanligi buziladi. Ya'ni to'siqlik paydo bo'ladi. Shuning uchun albatta bu narsani o'z o'lchamidagi sini o'sha individual tanlab berish kerak bo'ladi. Yoki bo'lmasa nazofaringeal havo o'tkazgichlar, bu burun orqali qo'yiladi. Bola hushida bo'lganda ham o'rnatilishi mumkin. Bolalarda 80% dan yuqoriroq holatlarda litov oqibatlar nafas tizimidagi patologiyalar bilan bog'liq bo'ladi. Katta odamlarda bu narsa ko'pincha kardial genezga ega bo'ladi. Chunki ularda surunkali yurak-qon tomir kasalliklari uchrashi mumkin. Kislorod shoshilinch yordam ko'rsatishda muhim dori vositasi hisoblanadi. Mikrofoninglarni o'chirib qo'yinglar, iltimos. Yozib borilyapti. Puls oksimetriya muhim nazorat usuli hisoblanadi. Me'yoriy ko'rsatkichlar 95-100%. Ko'rsatkichlar 92% dan past bo'lganda kislorod berish shart bo'ladi. Kislorod terapiyasi, respirator distress, ya'ni nafas buzilishlari bor bolalarning barchasida o'tkaziladi. Puls oksimetriya nazoratida agar 93-92% dan kam bo'lsa, bunda albatta kislorod beriladi. Agar puls oksimetr yo'q bo'ladigan bo'lsa, nafas soni 70 tadan yuqori bo'lsa 1 daqiqasiga, bu burunkataklarning kengayishi, ko'krak qafasi retraktsiyasi mavjud bo'lsa, bunda albatta kislorod berishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun mana bunday nazal vilka deymiz yoki bo'lmasa nazal kanyula o'zi to'g'riroq, burun katetrlari va niqob orqali berishimiz mumkin. Bu yerda bolalarning yoshiga nisbatan kislorodning oqim tezligi berilgan. Kislorod namlangan kislorod beriladi. 100% kislorod hech qachon ishlatib bo'lmaydi, uni bermaymiz. Chunki bu retrolentar fibroplaziya, ya'ni ko'z to'r pardasini ko'chishiga olib kelishi mumkin. Ya'ni kislorodni ham biz aytib o'tdik, har qanday dori vositasi kabi buning ham o'zini nojo'ya ta'sirlari bor. Hayot uchun xavf bormi yoki yo'qmi? Buni bilishimiz kerak. Agar bor bo'ladigan bo'lsa, bu reanimatsion choralarni darhol boshlashimiz kerak. Shoshilinch yordam xizmatini yoki mutaxassislar brigadasini chaqirishimiz kerak. Yo'q bo'ladigan bo'lsa, tizimli baholashni davom ettiramiz va keyingi
bosqichlarga o'tamiz. Keyingi bosqich bu, biz hozir A etapni tugatdik, bu breathing, ya'ni nafasni baholash. Nafasni birinchi o'rinda nimasini baholaymiz? Sonini baholaymiz. Nafas sonini ortib ketganmi, kamayganmi? Ya'ni tahipnoya, bradipnoya yoki to'xtaganmi, apnoya bu bor yoki yo'qligini ko'rib bilishimiz mumkin. Respirator kuchlanish bormi yoki yo'qmi? Yordamchi mushaklar ishtiroki bormi yoki yo'qmi? Bu ham ko'zimiz bilan ko'rishimiz mumkin, ya'ni vizual ko'ra olamiz. Nafas hajmi, demak, ko'krak qafasi ekskursiyasiga qaraymiz, simmetrikmi? O'zi ekskursiya bo'layaptimi? Qorinda nafas olyaptimi? Aralash mulashma xalqi ham ko'rishimiz mumkin, ya bundan tashqari bizga auskultatsiya yordam beradi. Nafas yo'llari va o'pkalardagi shovqinlar xarakteri, yuqorida aytib o'tdim, stridermi yoki anomal shovqinlar, krepitatsiyalar va boshqalar va albatta puls oksimetriya o'tkazish orqali nafas ishini bilishimiz mumkin. Ya'ni kislorodning to'yinish darajasi 92 dan past bo'ladigan bo'lsa, demak nafasda buzilishlar ketayotganidan dalolat beradi. Nafasni nimasini baholaymiz? Va qanday baholanadi? Aytib o'tdim, nafas soni, nafas ishi, nafas hajmi, nafas shovqinlari va ventilyatsiya bo'layaptimi yoki yo'qmi? Qanday baholaymiz? Ya'ni ko'rib turib, eshitib turib, sezib turib baholaymiz. Xuddi shunday tamoyilda teri va shilliq qavatlar rangiga qaraymiz, puls oksimetriya o'tkazamiz. Ya'ni mana bu qismi vizual ko'rib, eshitib, sezib o'tkazishimiz mumkin. Ventilyatsiya esa bu yerda strelka bo'lish kerak edi. Puls oksimetriya yordamida ventilyatsiyamiz qanchalik darajada samaradorli bo'layotganligini aniqlashimiz mumkin. Nafas soni yoshga bog'liq, lekin har qanday yoshdagi bolada nafas sonining 60 dan yuqori bo'lishi, 1 daqiqasiga 60 dan ko'p bo'lishi bu xavfli belgi hisoblanadi. Bu ko'rikdan oldin o'lchanadi, nafas sonini 30 sekund davomida o'lchab, 2 ga ko'paytirish orqali o'tkaziladi. Chunki ba'zi bir erta yoshli bolalarda nafas aktida o'rtada fiziologik apnoya bo'ladi, ya'ni tinib qolishlar kuzatiladi. Shunda adashmaslik uchun 2 ga ko'paytirish amali bajariladi. Mana masalan qanday qilib baholashimiz mumkin? Mana bu yerda bola majburiy holatda o'tiribdi, ya'ni bunda obstruktiv bronxoobstruktiv sindrom, astmatik holat kuzatilyapti. Bunda bola ortopnoya holatida o'tiribdi. Mana bu yerda gapirmay turaman. Hozir shovqinlarni eshitishimiz mumkin. E'tibor bergan bo'lsanglar, bu bolada nafas chiqarishda qiyinchilik bor. Demak, ekspirator to'siq bor. Bu bolachada shunda nafas shovqinlari va nafas buzilishi bilan bog'liq bemorlarning holati. Mana bu bolachada oxirgi bolachada ko'rayotgan bo'lsangiz, qovurg'alar orasining tortilishi, ya'ni retsessiyasi kuzatilyapti. Agar bu holat davom etadigan bo'lsa, bu bunga yordam ko'rsatilmaydigan bo'lsa, bu retraksiyagacha boradi. Nafas sonining me'yoriy ko'rsatkichlari bu demak, Amerika yurak assotsiatsiyasi tomonidan qo'llanma sifatida berilgan. Bu narsaga alohida to'xtalib o'tmayman. Bu qo'llanmalar da bor, internetda ham bor. Bular hammasi ko'rikdan oldin o'lchanadi. Buni aytib o'tdim. Nafas sonini 30 sekund davomida o'lchash kerak bo'ladi. Tahipnoyani butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bo'yicha tasnifi, ya'ni nafas soni 2 oydan kichik bo'lgan bolalarda 60 ga teng va undan ko'p bo'lsa, demak tahipnoya deb diagnoz qo'ya olamiz.
5 yaşdan katta bolalarda 20 tadan ko'p bo'lsa daqiqasiga taxitboy deb ayta olamiz va bu nafas buzilishlari, ya'ni respirator distress mavjud ekanligidan dalolat beradi. Tahipnoya, respirator distress, ya'ni nafas buzilishi, hali nafas yetishmovchiligi o'tgani yo'q, lekin buzilishlar bor. Nafas ishining kuchayishi bilan birga kechadi. Tinch tahipnoya, gipertermiyada bo'lishi mumkin, og'riqda bo'lishi mumkin, atsidoz, suvsizlanishda bo'lishi mumkin va septik holatlarda kuzatilishi mumkin. Apnoya, bu nafasning to'xtashi, bradikardiya, tsianoz yoki oqarish bilan birga nafasning 20 sekunddan ortiq to'xtashi apnoya deb ataladi. Bu markaziy bo'lishi mumkin, obstruktiv bo'lishi mumkin va aralash apnoya bo'lishi mumkin. Markaziy apnoya nafas harakatlarining yo'qligi bilan namoyon bo'ladi. Bu asosan nafas markazlarining buzilishi yoki jarohatlar anomaliyalarida kuzatilishi mumkin. Obstruktiv apnoya havo oqimi mavjud bo'lmagan holda nafas mushaklarining faolligi nafas yo'llari obstruksiyasida bo'ladi. Demak, nafas harakatlari bor, lekin havoni kirib chiqishi yo'q, chunki to'sqinlik bor. Aralash apnoyada har ikki holat ham kuzatilishi mumkin. Kritik ko'rsatkichlar e'tibor berishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Nafas soni va yurak qisqarishlarining soniga qaraladi. Bu kritik ko'rsatkichlar og'irlik darajasining kritik parametrlari. 5 yoshdan kichik bolalarda nafas sonining 50 tadan yuqoriligi va yurak qisqarishlar sonining 140-150 tadan balandligi yoki 80 tadan kamligi bu kritik ko'rsatkich hisoblanadi va reanimatsion chora-tadbirlarga muhtoj bo'lgan bola hisoblanadi. 5 yoshdan katta bolalarda nafas sonining 40 dan ortiqligi va yurak qisqarishlar sonining 120 tadan ortiqligi yoki 60 tadan kam bo'lishi. Aytib o'tdim yuqorida har qanday yoshdagi bolalarda nafas sonining 60 dan yuqori bo'lishi bu xavf soluvchi simptom hisoblanadi. Respirator kuchlanish bu bronxiyalarning kengayishidan tashqari ko'krak qafasining ichiga tortilishi, ya'ni retraksiyasi, iyak qoqish yoki paradoksal nafas. Mana bu qizchamizda holat og'ir, xushida emas. Mana e'tibor berayotgan berasizlar hozir bu qizchada ko'krak qafasi retraksiyasi ham kuzatilyapti va restriksiyasi ham kuzatilyapti. Retsessiyasi ham kuzatilyapti. E'tibor bering, to'sh qismi odatda nafas olganda yuqoriga chiqish kerak. Bo'yin turuq sohasidagi bo'sh joylar ichkariga tortilishi. Bu og'ir nafas buzilishidan dalolat. Mana bu to'shni ichkariga kirishi ko'krak qafasi retraksiyasi deb yuritiladi. Agar bu holat bo'lmasdan qovurg'alarni oralig'i va bo'yin turuq sohalaridagi chuqurlar o'zi nafas aktida ichkariga kiradigan bo'lsa, bu retsessiya deb yuritiladi. Bu yengil o'rta darajada bo'lishi mumkin. Xuddi shunda aytib o'tdim. Ya'ni og'ir darajada retraksiya, yengil o'rta darajada retsessiya kuzatilishi mumkin. Pulsoksimetriya bu kichkinagina asbob, pulsoksimetr degan asbob yoki boshqacha nomi oksigenometriya yoki gemoksimetriya qonning kislorod bilan to'yinish darajasini aniqlashning noinvaziv usuli, ya'ni barmoq sohasiga yoki quloq suprasiga biz o'sha datchikni qo'yamizda infraqizil nurlar bir tomondan beriladi, narigi tomondan esa qabul qilib olinadi. Uning asosida qondagi gemoglobin miqdorini spektrofotometrik usulda baholash yotadi. Gemoglobinning kislorod bilan to'yinishini foiz sifatida foizda ko'rsatadi. Ya'ni o'rtacha xona havosidagi kislorod u odatda 0,21 deb ataladi. Olinayotgan nafasdagi kislorodning fraksiyasi deb yuritiladi. FiO2 bo'lgan holatda odatda 94%dan baland bo'ladi. Agar bundan kam bo'ladigan bo'lsa, demak nafas buzilishlari bor. Bu to'qimalar perfuziyasining yomonligi, karboksimil gemoglobinemiya, kislorodning qondagi miqdori va transportni belgilay olmaydi. Bu yuqori ikkitasini belgilay. Bu mana bu holatlarda pulsoksimetriya bizga kerakli ma'lumotni to'liq bera olmaydi. Masalan, kam qon bo'lganda gemoglobin kamligi uchun mana bu foiz kam bo'lishi mumkin, lekin bolada kompensator ravishda moslashgan bo'lsa, nafas yetishmovchiligi kuzatilmasligi mumkin.
Bunda boshqa usullardan foydalaniladi. Ya'ni arterial qondagi yoki venoz yoki kapillar qondagi gazlar miqdorini aniqlash orqali amalga oshiriladi. Mana bu transport puls oksimetri, mana bu statsionar puls oksimetri ko'pincha ko'pgina monitorlarimizda bor bu. Mana bunaqa bu ham transport puls oksimetri shunday ko'rinishda va boshqacha bo'lishi mumkin. Asosan ekranda mana bunday narsa ko'rinadi. Bu mana 98% ya'ni kislorod to'yinish darajasi, 72 ta puls va mana bunaqa puls puls to'lqini ko'riladi. Keyingi bosqich bu qon aylanishini baholash. Yurak qon tomir funksiyasini baholashimiz uchun biz teri rangi va haroratini, albatta yurak qisqarishlar soni, yurak ritmi, arterial bosim va puls. Bundan tashqari aytib o'tdim kapillarlarning to'lishish vaqti. Bu tirnoq sohasiga bosib ko'rish yoki tovon sohasiga bosib ko'rish orqali amalga oshiriladi. Odatda 3 sekunddan ko'p bo'lmaydi. Va nishon a'zolar funksiyasini baholaymiz. Ya'ni qon aylanish buzilganda birinchi o'rinda bosh miya zarar ko'radi, teri va buyrak perfuziyasi orqali biz qon aylanishdagi buzilishlarni baholay olamiz. Nimani baholaymiz? Buni aytib o'tdim. Mana bu darslarda aytib o'tdim. Qanday baholaymiz? Terini ko'rib, palpatsiya qilib, yurak qisqarishlar sonini auskultatsiya qilib, arterial bosimni tonometr yoki boshqa uskuna, ya'ni monitorlar yordamida aniqlashimiz mumkin. Pulsni palpatsiya orqali kapillarlar to'lishishi va og'riq simptomini albatta bosib ko'rib, ya'ni palpatsiya orqali amalga oshirishimiz mumkin. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, unaqa juda ham katta uskuna yoki apparatlar kerak bo'lmaydi holatni baholash uchun. Puls odatda markaziy puls arteriya son arteriyasida, uyqu arteriyasida va qo'ltiq osti arteriyasida biz paypaslab ko'rishimiz mumkin. Periferik puls esa brachialis, radialis, dorsalis, pedis, ya'ni oyoqdagi va taqim arteriyasidan aniqlashimiz mumkin. Erta yoshli bolalarda uyqu arteriyasidan pulsni aniqlashdan ko'ra qo'ltiq osti arteriyasidan aniqlash maqsadga muvofiq, chunki bo'yin juda ham kichkina, uni pulsni aniqlashga vaqt ko'p ketadi. Pulsning me'yoriy ko'rsatkichlari, bu ham o'sha qo'llanmada keltirilgan, 3 oygacha bo'lgan bolalarda 170 gacha bo'lishi mumkin me'yorda. 10 yoshdan katta bolalarda odatda 60-100 bo'ladi va undan keyin katta yoshdagi bolalarga o'tadi. Arterial bosimni o'lchashda manjet ichidagi havo yuboriladigan kamera 13 yoshdan katta bolalarda yelkalinasining 100%ini qamrab olishi shart. Bosimni o'lchash uchun manjet yelka uzunligini 50-75%ini qamrab olishi kerak. Albatta, bolalarda o'zini o'lchamidagi manjetkalardan foydalanish kerak. Kattalarda manjetkasida o'lchab, uni formula orqali hisoblab chiqarish mumkin emas, chunki bunda juda ham katta adashishlar bo'lishi mumkin. Bizda noto'g'ri tashxislash ehtimoli bor. Yoki biz normal arterial bosimni gipotenziya deb baholashimiz mumkin yoki gipertenziya deb baholash ehtimolimiz bor. Shuning uchun chaqaloqlar uchun alohida manjetka, erta yoshli bolalar, katta bolalarda va kattalar uchun alohida manjetka bo'lishi shart, ayniqsa tibbiyot muassasalarida. Me'yoriy ko'rsatkichlar to'g'risida to'xtalib o'tmayman. Bu ham mana shu Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan berilgan qo'llanma. Bu hammamizda bor. Butun respublika bo'yicha barcha pediatrlar bu qo'llanma bilan tanish. Nafaqat biz respublika, bu butun dunyo bo'yicha xuddi shu qo'llanmadan foydalanadi. Gipotenziyaning mezonlari: chaqaloqlarda 60 dan sistolik arterial bosim 60 dan past bo'lsa bu gipotenziya hisoblanadi. 1 yoshgacha bo'lgan bolalarda 70 dan past bo'lsa va 1-10 yoshli bolalarda formula orqali 70 ga yoshi keyin ko'paytirilgan holatda bo'lishi mumkin. Bunaqa belgilar bo'ladigan bo'lsa, biz albatta gipotenziv holat deb baholaymiz. Arterial bosim va ritm buzilishlarida bajariladigan harakatlar nimalardan iborat? Sistolik arterial bosim minimal me'yordan kam bo'lmasa, baholashni davom ettiramiz. Agar minimal me'yordan kam bo'lsa, infuzion terapiyani ta'minlashimiz kerak bo'ladi. Yurak qisqarishlar soni minimal me'yordan 20%gacha kam bo'lsa, bunda inotrop quvvatlash amalga oshiriladi. Ya'ni inotrop vositalar yuborilishi kerak bo'ladi.
bradikardiya bo'lsa, yurak qisqarishlari soni minimal me'yordan 20% dan yuqori darajada kam bo'lsa yoki yurak urishining keskin kamayishi bo'lsa, bunda yurak o'pka reanimatsiyasi amalga oshirilishi kerak. Asistoliya, shok ritmi, qorinchalar fibrillyatsiyasi, pulssiz qorinchalar taxikardiyasi bo'lsa, bunda yurak o'pka reanimatsiyasi albatta amalga oshirilishi kerak yoki defibrillyatsiya amalga oshirilishi kerak bo'ladi. Keyingi slaydimizda xo'p. Shok belgilari, demak, karaxlik, tahipnoya, terining sovuqligi, kapillyarlar to'lish vaqtining cho'zilishi, arterial gipotenziya. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, arterial gipotenziya shokning kechki belgisi hisoblanadi. Bolalarda juda ham tez jadallik bilan rivojlanadi. Lekin arterial bosimni birinchi o'rinda emas, mana bu holatlar bo'lsa, biz shokni belgilari deb qarashimiz lozim va aylanib yuruvchi qon hajmini iloji boricha tezroq tiklashga harakat qilinadi. Oziqlanishning og'ir buzilishi bo'lmagan bolalarda shok holatida vena ichi suyuqliklarni yuborish iloji boricha tezroq 20 ml kilogram hisobida ringin laktat yoki fiziologik eritma bo'lishli, ya'ni oqizib yuborishimiz zarur. Bu struyni jo'natishimiz kerak bo'ladi. Va keyingi jadvalda yoshi bo'yicha va kilosi bo'yicha qanchadan yuborishimiz kerak bo'ladi. Yana diqqatingizni jalb qilishni xohlardim. Start eritma sifatida ringer laktat yoki fiziologik eritma yuborilishi kerak. Chunki natriy xlor eritmasi, fiziologik eritma bu aylanib yuruvchi qon hajmini to'ldirish imkoniyatini bera oladi. Ya'ni plazmani o'rnini qoplash imkoniyati bor. Ringer laktat esa deyarli barcha elektrolitlarni tutganligi uchun biz bolada oziqlanishning buzilishi, suvsizlanishning buzilishi qanaqa darajadaligini bilmaymiz, lekin ringer laktatni shu Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan startli eritma sifatida quyish tavsiya qilinadi bolalarda. Birinchi o'rinda start suvsizlanishda ham va bu shok holatlarida ham. Gidroksetil kraxmal preparatlarini quyish tavsiya qilinmaydi. Agar bulardan keyin korreksiya qilish maqsadida keyinchalik laborator tahlillar natijasida ba'zan guvohi bo'lamiz. Aminokislota eritmalarini birinchi bo'lib quyishadi. Aminokislotali va xolanki aminokislota eritmalari, masalan, infizol juda ham urfga kirgan edi, hozir bilmadim. Keganki bolaga infizol quyish moda bo'lgandi. Bu infizol parenteral oziqlantirish uchun ishlatiladigan vosita hisoblanadi. Gidroksetil kraxmallar, rifartan yoki stabizollar, bular yuqori molekulyar massaga ega bo'lgan va DVS sindromini keltirib chiqarish mumkin bo'lgan asoratlari bor. Shok holatlarida buni to'g'ridan to'g'ri quyish maqsadga muvofiq emas. Oziqlanishda og'ir buzilish bo'lmagan bolalarda shok holatida vena ichi suyuqliklarni yuborishni davom etamiz. Birinchi infuziyadan so'ng holatni baholaymiz. Agar bemor holati yaxshilanmasa, takroran 10-20 ml kilogram miqdorida infuziyani davom ettiramiz. Ikkinchi infuziyadan so'ng holatni baholaymiz. Agar bemor holati yaxshilanmasa va suvsizlanish belgilari, profuz diareya va hokazo sabablar bizga aniq bo'lsa, takroran yana 20 ml kilogram miqdorida infuziya o'tkazamiz. Agar holati yana yaxshilanmasa va septik shokka bo'lsa, takroran yana 20 ml kilogram miqdorida infuziya o'tkazamiz. Adrenalin, dobutamin tayyorlaymiz, inotrop quvvatlashga shaylanishimiz kerak bo'ladi va bu holatda biz tashxisni shakllantirishimiz kerak bo'ladi. Buncha vaqt davomida bizda tashxisni shakllantirishga yetarli darajada ma'lumotlar olish imkoniyati bor. Nishon a'zolar: bosh miya, bu mushak tonusining yo'qolishi, to'satdan va og'ir serebral ishemiya natijasida. Mushak tonusining yo'qolishi, talvasa xurujlari, qorachiqlarning kengayishi, kuchning yo'qolishi, serebral ishemiyaning sekin asta rivojlanishi, bu ong buzilishi, uning xiralashuvi, qo'zg'aluvchanlik, uyquchanlik va letargiya bilan almashinuvchi
kuzgalış hisoblanadi. Keyingi a'zo bu teri. Teri oqarishi, teri qon tomirlarida qon aylanishining pasayishi, sovishi, stress ta'siri, gipovolemik shok va marmarsimon teri, buni yuqorida aytib o'tdik. Va sianoz sabablari olinayotgan nafas havoda kislorod miqdorining kamayishi, alveolar gipoventilyatsiya, ya'ni bosh miya jarohatida dori vositalarini dozasi ortib ketganda zaharlanishdir. Diffuziyaning buzilishi, ya'ni pnevmoniyalarda ventilyatsiya va perfuziyaning nomutanosibligi, astmada, bronxialitda va o'tkir respirator distress sindromida va albatta menga eshitilmay qoldi-yu, eshitmay ko'rinmayapti ham darajada. Yurak ikki shuntlarida. Demak, yuraklarni baholashimiz uchun biz albatta diurezga qaraymiz. Chaqaloqlar va erta yoshdagi bolalarda 1.5-2 ml kilogram soatiga ajraladigan bo'lsa, me'yoriy diurez hisoblanadi. Katta yoshdagi bolalarda 1 ml kilogram soatiga. Keyingi bosqich D etap disability, ya'ni nevrologik tekshiruvlar. Bunda bizga mana bu qisqartma kerak bo'ladi. ABPU bu inglizcha nomi, AGBO ruscha nomi. Bu juda ham hali ko'p qisqartmalar berilgani bilan bu narsalar unchalik murakkab emas. Buni bilib olsak, mana shu orqali baholasak juda ham katta sortirovka uchun, saralash uchun va baholash uchun juda katta yordam beradi. Unchalik murakkab qisqartma emas. Bu demak ovozga, og'riqqa hozir to'xtalib o'tamiz. Reaksiyasini baholashning pediatrik shkalasi hisoblanadi. Komani baholashda ma'lum bizga Glasgow shkalasidan foydalanamiz va butun tibbiyot xodimlari, shifo reanimatologlar va nevrologlar shu bu bo'yicha baholaydi va ko'z qorachiqlarining yorug'likka reaksiyasi albatta baholanadi. Nimani baholaymiz? Hushini, qorachiqlarning yorug'likka reaksiyasi va e'tibor bering, gipoglikemiyani baholaymiz. Baholaymiz nevrologik statusda ABPU shkalasi yordamida, hushini Glasgow shkalasi yordamida, qorachiqlarning yorug'likka reaksiyasini oddiy fonarik chiroqcha yordamida baholay olishimiz mumkin. Endi gipoglikemiyaga keladigan bo'lsak, bunda glikometr degan bizga asbob kerak bo'ladi. Bizda endi ko'pincha qabulxona bo'limida va reanimatsiya bo'limlarida ekspress test, ya'ni tezda bilishimiz uchun kichkinagina uskunachalar bor. Shu orqali bilishimiz mumkin. Hozirda bu uskuna bilan barcha muassasalar deya olmayman, lekin ko'p muassasalar, markaziy muassasalar ta'minlangan. Juda ham kerakli uskuna. Bu bo'lmasa biz chaqaloqlar bor joyda ayniqsa glikometr bo'lishi shart. Agar bo'lmasa bu narsani albatta talab qilish kerak. Mana bu men aytib o'tgan, to'xtalmoqchi bo'lgan pediatrik shkala ABPU. Ya'ni A'si bu demak faol uyg'oqlik. Bu alif. Bola uyg'oq, faol va ota-onasiga va tashqi ta'sirlarga adekvat reaksiya qiladi. Savol bersa javob beradi katta bolalarga. O'ynatsa o'ynaydi, kuladi. Keyingisi ovoz reaksiyasiga, ovozga, biz bergan ovozga reaksiya qiladi. Bola ota-onasi yoki siz ismini aytganda yoki baland ovozda gapirganda reaksiya qiladi, sizga qaraydi yoki sizdan qochadi. Keyingisi og'riqqa reaksiyasi, painful. Bola faqat og'riqqa reaksiya qiladi xolos. Mana bular reaksiya qilmaydi va oxirgisi bu xushsiz, ya'ni hech qanday ta'sirlarga reaksiyasi yo'q. Har qanday qo'zg'atuvchiga reaksiya qilmaydi. Glasgow shkalasi bu demak, asosan ko'zlarining ochilishi, verbal javob, harakatlardagi javob reaksiyasi orqali baholanadi. Bunga ham juda ko'p to'xtalib o'tmayman. Bu ballarda beriladi. Mana shu ballarning yig'indisiga qarab komaning nechinchi darajasida ekanligi baholanadi. Va ko'zlarning ochilishi go'daklarda boshqacharoq, bir xil bir yosh va undan katta bolalarda va go'daklarda ko'zlarning ochilishi deyarli farq qilmaydi, lekin verbal javob, demak, gapira olmaydigan bolalarda qo'zg'aluvchan, qichqirish, g'inshish, ingrash kabi harakatlar bilan namoyon bo'ladi. Bolalarda hushining pasayish sabablari, bosh miya perfuziyasi yetarli emasligi, masalan, kalla ichi bosimini ortishi. Bu juda ham hali xalq tilida shiripnoy davlanga deymiz. Juda ham ko'p urfga odatlanib ketdi. Har 3 ta bolada
Cerebral davlanıyor, bor deb aytishadi. Shunaqa shifatdan kelishadi vaholanki. Vaholanki miya ichi, kalla ichi bosimini o'lchash uchun yoki lumbar punksiya qilish kerak yoki tomografiya qilish. Boshini orqaga tashlashi bu kalla ichi bosimini ortishi uchun mezon bo'lib hisoblanmaydi. Bosh miyaning jarohatlari, ensefalit, infeksion kasalliklari, gipoglikemiya, medikamentlar va narkotiklardan zaharlanish, gipoksemiya va giperkarbiya natijasida hushning pasayishi mumkin. Gipoglikemiya mezonlari bu Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti yana bergan mezon bo'yicha 2.5 millimoldan kam bo'lsa bu gipoglikemiya deb hisoblanadi. Chala tug'ilgan chaqaloqlarda bu 1 millimoldan kam bo'lsa, yetim chaqaloqlarda esa 1.7 millimol. O'rtacha 2-2.5 millimoldan kam bo'lsa, bu gipoglikemiya deb baholanishi zarur va albatta uni o'rnini qoplashga harakat qilinishi kerak. Keyingisi murojaat qilganda koma yoki talvasa kuzatilsa, nafas yo'llarini o'tkazuvchanligini ta'minlashimiz zarur. Talvasa kuzatilsa, rektal yo'l orqali diazepam yuboramiz, uni texnikasi bor. Chunki darhol vena o'zaniga tushish imkoniyati hamma joyda ham bo'lmaydi. Masalan, qabulxonada kichkina bola bo'lsa, tomiri muammoli bo'ladigan bo'lsa, venasi bunda rektal yo'l orqali diazepam yuborish kerak bo'ladi. Diazepam yoki trankvilizatorni boshqa nomdagisi, sibazon bo'lishi mumkin, valium bo'lishi mumkin. Bu demak, insulinli shprits yordamida olinadi-da, 2 santimetrgacha to'g'ri ichakka kiritilib yuboriladi. Bu vena ichiga qilgandaqa ta'sir ko'rsatadi, tez ta'sir qiladi demoqchiman. Qushida yo'q bo'lsa, bolani to'g'ri joylashtiramiz. Agar bosh yoki bo'yin jarohatiga shubha bo'lsa, bo'ynining harakatsizligini yuqoridagidek ta'minlaymiz va glyukoza eritmasini vena ichiga yuborishimiz kerak bo'ladi. Yuqori haroratda talvasa bilan keladigan bo'lsa, bolani yechintirish kerak. Talvasa to'xtamaguncha og'iz orqali hech qanday dori vositasini berish mumkin emas, chunki aspiratsiya xavfi bor. Talvasa to'xtagandan so'ng bola icha olish ishonchi hosil qilgandan so'nggina antipiretik vositalar, ya'ni bolalarda paratsetamol yoki ibuprofen ichirishimiz mumkin. Doimo yaqin atrofda nafas qopchasi, ambu qopchasi va kerakli o'lchamdagi niqoblar bo'lishini ta'minlashimiz kerak, bo'lishi shart. Ya'ni diazepam yoki boshqa trankvilizatorlar yuborilganda nafas to'xtash ehtimoli bor va bunda darhol sun'iy o'pka ventilyatsiyasiga o'tishimiz kerak bo'ladi. Endi glyukozani vena ichiga yuborish to'g'risida to'xtalmoqchiman. Vena ichiga kateter o'rnatilgan taqdirda tezkor laborator tekshiruvlari uchun qon olingandan so'ng glikometr yordamida glyukoza miqdorini aniqlaymiz. Agar 2.5 millimollitrdan kam bo'lsa, gipoglikemiya deb baholaymizda uni davolashga kiritamiz. Buning uchun yuqori konsentratsiyadagi, ya'ni 10% glyukoza eritmasini 5 millilitr kilogramm miqdorida vena ichiga yana oqizib, tomchilatib emas, bo'lishni qilib, struyni qilib jo'natamiz. 10%dan yuqori bo'lgan glyukoza eritmalari parenteral oziqlantirishda ko'proq ishlatiladi. Yoshi tana vazniga ko'ra bu yerda ham millilitrlarda berilgan. Agar venaga tushish imkoni bo'lmasa, gipoglikemiyada shoshilinch yordam tarqasida bolaning til ostiga har 10-20 daqiqada shakar eritmasini bir choy qoshiqdan berib boramiz. Ya'ni isitib, qaynatib sovutilgan suvda eritilgan shakar. Shakarli suv berishimiz mumkin. Bu bilan ham gipoglikemiyani, og'ir gipoglikemiya holatini oldini olib qolishimiz mumkin. Nevrologik buzilishlar kuzatilganda bajariladigan harakatlarimiz. Abipushkavaz bo'yicha sezilarsiz buzilishlar bo'lsa, intensiv terapiya palatasi, dinamik kuzatuv, oksigenoterapiya, monitoring olib boramiz. Va bushkala bo'yicha keskin buzilishlar bo'lsa, albatta reanimatsiya bo'limiga o'tkaziladi, sun'iy o'pka ventilyatsiyasi amalga oshiriladi. Glasgow shkalasi bo'yicha 13-15 ball bilan hushning buzilishi bo'lsa, intensiv terapiya palatasi, dinamik kuzatuv, oksigenoterapiya, diagnostik qidiruv, ya'ni diagnozni qo'yishimiz kerak tezroq. Glasgow shkalasi bo'yicha 10-12 ballik hushning buzilishi bo'lsa, reanimatsiya bo'limiga o'tkaziladi va albatta kislorod beriladi. 8-9 balldan past darajada bo'lsa, bu demak reanimatsiya bo'limi, sun'iy o'pka ventilyatsiyasi, diagnozni qo'yishga harakat,
Hipoglikemiyani qabulxona profil bo'limlarida shoshilinch korreksiya qilish kerak. Arit bo'limiga, ya'ni reanimatsiya bo'limiga o'tkazilishi kerak. Va keyingi bosqich bu bemorni to'liq ko'zdan kechirish. Birlamchi ko'rinuvni oxirgi komponent hisoblanadi. Kiyimlarni yechamiz, to'liq yechamiz. Boshdan oyoq barcha kiyimlar yechilishi kerak. Yuz tana orqa oldi tomonidan oyoq qo'llarni ko'zdan kechiramiz. Jarohat belgilari, qon ketish, kuyish, gematoma va hokazolar. Oyoq qo'llar palpatsiyaga reaksiyasi, termometriya. Bu bosqichda nima uchun to'liq yechintirishda yana bir sababi mana bolalarga zo'ravonlik holatlari bormi yoki yo'qmi shu narsani ham bilish uchun to'liq yechintirib ko'rilish kerak bo'ladi. Bu zo'ravonlikda bo'lmaydi deb ayta olmaymiz. Bu yashirin zo'ravonlik bo'lishi mumkin. Muttasil zo'ravonlik bo'lishi mumkin. Bu holatlarda demak kerakli organlarga xabar berish kerak bo'ladi va bolani ijtimoiy himoyalanishi sabab bo'ladi. Chunki bola huquqlari konvensiyasida xuddi shunday bolani huquqlari bor. Masalan, oddiy jarohat emas, tan jarohati, ya'ni zo'ravonlik natijasida jarohatlarni aniqlab qolishimiz mumkin. Endi albatta buning uchun qish paytlarida xona temperaturasida bola sovqotmaydigan darajadagi ko'ruv xonasi bo'lish kerak va buni ta'minlash kerak bo'ladi. Saralash va yo'naltirish, marshrutizatsiya. Mana baholadik, endi qanday qilib yo'naltiramiz. Har qanday shoshilinch belgi aniqlanganda darhol davolashni boshlash kerak, kutmaslik kerak. Yordamga chaqiriladi va darhol boshlanadi. Shoshilinch belgilarni davolashdan oldin bosh yoki bo'yin jarohati bor yoki yo'qligini so'raymiz va tekshirib olamiz. Zarur bo'lsa malakali mutaxassis chaqiramiz. Laborator tahlillar uchun qon olishni ta'minlaymiz. Shoshilinch belgi aniqlanmasa, ustuvor belgilar bor yoki yo'qligi axtariladi. Ustuvor belgilar bu bolaning yoshi 2 oygacha bo'lsa, demak, kichkinaligi ustuvor belgi hisoblanadi. Nafas buzilishi bor, tana harorati, jarohat yoki shoshilinch jarrohlik zarurati mavjudligi, boshqa muassasadan yuborilganligi, tezkor yo'llanma bilan yuborilganligi. Oziqlanishning buzilishi, keskin oqarish, kuchli og'riq, bezovtalik, qo'zg'aluvchan yoki passiv holatda bo'lishi ustuvor belgi, zaharlanish, kuyish va ikkala oyoqlardagi shish bu ustuvor belgi hisoblanadi. Har qanday ustuvor belgi aniqlansa, darhol oldingi navbatga o'tkaziladi bemor. Ya'ni qizil indikator bilan oldingi navbatga o'tkaziladi, yordam ko'rsatiladi, kerak bo'lsa reanimatsiya bo'limiga o'tkaziladi. Ustuvor belgi aniqlanmasa, bu shoshilinch holat emas deb baholanadi va navbat kutib turishni iltimos qilinadi. Anesteziolog, reanimatolog maslahati uchun chaqirish ko'rsatmalar nimalar? Barcha shoshilinch belgilar anesteziolog, reanimatolog konsultatsiyasi kerak bo'ladi. Ustuvor belgilardan nafas buzilishi bo'lsa, jarohat yoki xirurgik aralashuv shart mavjud bo'lsa, shunaqa zarurat bo'lsa, oziqlanishning og'ir buzilishida keskin oqarish, kuchli og'riq, bezovtalik, qo'zg'aluvchanlik yoki juda sustlik, beholik bo'lsa, zaharlanishda, kuyishda va shishlarda. Mana shu holatlarda reanimatologni maslahatga chaqirish kerak bo'ladi. Bu borada aytib o'tmoqchi edim. Menga nimagadir mana shu bolani ko'rinishi yoqmayapti, siz ham bir ko'ring deb chaqirish kerak emas mutaxassis. Mana shu belgilar bormi? Mana shu mezonlar bormi? Demak, reanimatologni chaqirishga haqqimiz bor. Reanimatolog tushib ko'rish kerak va u yordamda intensiv terapiya palatasida davom ettirish yoki reanimatsiya bo'limiga o'tkazishda hal qilishi kerak bo'ladi. Ikkinchi tartibdagi tekshiruv bu anamnez yig'ish, ya'ni sample algoritmi va fizikal tekshiruvlardan iborat bo'ladi. Sample ya'ni simptom va belgilar, allergiyasi bor yoki yo'qligi, oxirgi qabul qilgan dori vositalari nimalardan iborat bor bo'lsa, kasallik tarixini endi to'ldirishimiz kerak bo'ladi. Kirurgik operatsiyalar bormi yoki yo'qmi? Mana shu etap bu anamnez vitini yig'ish etapi hisoblanadi. Oxirgi ovqatlangan vaqti bu endi agar kirurgik aralashuv nazarda tutilayotgan bo'lsa, oxirgi ovqatlanish vaqti biz uchun kerak bo'ladi. Kasallikka olib keluvchi hodisalarni sekin suhbat davomida o'rganib boriladi. Demak, bu holatga keladigan bo'lsa, bu holatgacha bo'lsa, bolaning holati shoshilinch yordam talab qilmaydigan holatda bo'lishi kerak.
Üçüncü tartıptaki tekşiruvlar bu nefes buzuluşlarında laborator. Arterial kondaki gazlar miktarı tekşirişimiz mümkün. Lekin ayda buluşum gerek bu bunaka analizatör barca muhasasalarda ham bor emas. Köprak markezi muhasasalarda bor. Bu grantlar orkali markezi şifakhanalarda berilgan. Lekin bu barca şifakhanalarda birinci tartıptaki tuman shifoxonalarida, shoshilinch tibbiy bo'limlarida albatta bo'lishi kerak bo'lgan asbob, chunki arterial qondagi gazlar miqdorini aniqlamasdan turib biz sun'iy o'pka ventilyatsiyasini baholay olmaymiz, uni rejimlarini tanlay olishimiz mumkin emas. Instrumental tekshiruvlar bular puls oksimetriya, ya'ni karbonatan gidritni monitoringi, bu kapnografiya, ko'krak qafasi rentgenografiyasi, ultratovushli tekshiruvlar, nafas chiqarishning hajmi tezligi, bu spirografiya va hokazolar. Uchinchi tartibdagi buzilishlar, ya'ni qon aylanishining buzilishlarida bunda ham arterial qondagi gaz miqdorini aniqlash, venoz qonda aniqlashimiz mumkin bundan tashqari. Va kapillar qonda aniqlashimiz mumkin. Instrumental tekshiruvlarga arterial bosimni invaziv monitoringi ham o'tkazishimiz mumkin. Buning uchun arteriya radializga kateter qo'yilib, monitor orqali invaziv usulda o'tkazishimiz mumkin. Markaziy venoz bosimni monitoringi. Buning uchun albatta markaziy venalarda kateter bo'lishi kerak. Va rentgenografiya, tomografiya va asosiysi ekokardiografiya, ya'ni yurak ichi markaziy gemodinamikani baholash uchun. Bugungi bermoqchi bo'lgan ma'lumotlar shulardan iborat edi. Shuning uchun shuning bilan ma'ruzamiz yakunlandi. Savollar bo'lsa, javob berishga tayyorman. Marhamat.